O'simlik yog'i kundalik hayotimizda asosiy iste'mol mahsulotlaridan biri hisoblanadi. Ijtimoiy tarmoqlarda poytaxtimiz bozorlarida yog' olish uchun turnaqator navbatlar yuzaga kelgani haqidagi video tasvirlar tarqaldi va aholi o'rtasida keng muhokamalarga ham sabab bo'ldi. Ijtimoiy tarmoqlarda qoldirilgan izohlarda o'simlik yog'ining narxi oshishi bo'yicha turli sabablar ko'rsatilmoqda. Mutasaddilar esa bu holatni tashqi bozordagi narxlarning ko'tarilishi bilan izohlashyapti. Xo'sh, aslida-chi, nima uchun yog'ning narxi keskin ko'tarildi? Muxbirimiz mazkur masalani o'rgandi. Ma'lumotlarga ko'ra, 2020-yilda yurtimizda aholi iste'moli uchun 450 ming tonnadan ziyod o'simlik yog'i sotuvga chiqarilgan bo'lib, uning yarmidan ortiqrog'i import qilingan. Sanitariya me'yorlari, ya'ni sanpin qoidalariga muvofiq respublika bo'yicha yiliga 300 ming tonnadan ortiq o'simlik yog'i talab etilar ekan. Xo'sh, shu ehtiyoj to'liq qoplanyaptimi? Bozorlardagi turnaqator navbatlar nima uchun? Nega o'simlik yog'ining narxi oshib ketdi? Bugun yurtdoshlarimiz aynan shunday e'tirozlar bilan murojaat qilishmoqda. Narxi juda ham qimmat. Juda ham haddan tashqari. Bizda O'zbekistonda hozir obo'myotibdi narx. Kech pul bo'ldi. Mana 95-75 bor. Har xil bor. Arzonlashtirilgan holda sotilyapti-ku. Yo'q, yo'q, unisini ko'rmadik, bittasini ham ko'rganimiz yo'q. Sizlar kelgan yilda sal pasaytirishadi, sizlar ketish yilimdan yana ko'tarishadi. Har haftada 500 so'mdan oshyotibdi yo'q. Bizga ham endi nima qilamiz? Majburimiz olishga. Nega haftasiga oshirib yotishdi? Mana shakar manba ahvol. O'simlik yog'i narxining o'sishi tashqi bozorda narxlar oshishi bilan bog'liq deya o'z fikrini bildirdi Respublika monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi. O'z navbatida import asosida olib kelinadigan kungaboqar moyi va urug'i narxlarining oshishi mahalliy paxta yog'i narxlariga ham bevosita o'z ta'sirini ko'rsatdi. Bu borada iste'molchilarning huquqlarini himoya qilishga mas'ul bo'lgan tuzilmalarning ham o'z tahlillari bor. Jahon iqtisodiyotida kuzatilyapti, o'simlik yog'ining narxi oshib ketgan. To'g'ri, bunga o'zini ichki tashqi omillar sabab. Eng avvalo, yo mahsulot ishlab chiqarish xomashyosi, bular pista, paxta chetlarining yetishtirish kamligi bilan baholanadi. Bu o'z-o'zidan yalpi ishlab chiqariladigan butun dunyoda shu yo mahsulotiga albatta ta'sir qilgan, chunki miqdor kamaygan. Ikkinchi, yana bitta omil, bugungi kunda pandemiya sharoitida ko'p mamlakatlarda yopiq holat, karantin cheklov qat'iy va bu narsa transportirovkaga ham o'zining ta'sirini ko'rsatgan. Va uchinchi omil shuki, mazkur xabarlarning tarqalishi bilan ayrim qo'shtirnoqchi tadbirkorlar narxlarni sunniy ravishda o'zini shu belgilangan miqdordan ham ko'ra ko'proq sunniy oshirilgan narxda sotish holati kuzatilyapti. Ayrim tadbirkorlarimiz shu yog' narxi ko'tarilibdi, xorijdagi import mahsulot narxi ko'tarilibdi degan shu xabarni eshitishlari bilan o'zlarini shu tan narxiga ta'sir qilmasa ham oshmasa ham shu sunniy ravishda narxni oshirib kuzatyapti. Jahonda 15%, 14% ko'tarilgan bo'lsa, bizda ayrim savdo nuqtalarida 30% kuzatish holatlari kuzatilyapti. Biz poytaxtimizning mashhur eski jo'va dehqon bozoridamiz. Bu yerda 1-2 joyda arzonlashtirilgan savdo shoxobchalari tashkil etilgan. Ushbu shoxobchalarda odamlar navbat kutib turgani ham rost. 14,5 mingdan oldik. Yaxshi, juda qulay. Yaxshi, bizga sharoit yaratib berishdi. Mana shunchalik olib keldik. 18 mingdan ko'rdik nariyobida. Endi olmay o'tirdik, mana bu yerda bilib oldik. Ammo bu shoxobchalar xaridorlarning hattoki kunlik ehtiyojini ham qoplay olmayapti. Eski jo'va dehqon bozorida hozirgi kunda Toshkent shahar hokimligi tomonidan mana ikkita arzonlashtirilgan savdo nuqtasi tashkil qilingan. 14500 so'mdan bu yerda 1 litrlik yog'larni olish imkoniyati bor. Undan tashqari prokuratura departament xodimlari tomonidan savdo nuqtalari 3 ta yog' to'chkalari tashkil qilingan, savdo nuqtalari tashkil qilingan. Bu yerda ham arzonlashtirilgan yog' mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Bir kunlik ehtiyojimiz hozirgi kunda mana demestrikka oladigan bo'lsak 3 tonnagacha mahsulot bir to'chkada sotilyapti. Ikkinchi to'chkasida ikkinchi nuqtasida 1 tonna 200 litrgacha yog' mahsulotlari sotilyapti arzonlashtirilgan narxlarda. Shu narsani men iltimos qilardim xalqimizdan. O'ziga kerakli, misol uchun, bir haftalik 2 litr yog' kerak bo'ladigan bo'lsa, shuni hisob bilan olishsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Odamlar sabrsiz bo'lib ketyapti. Hamma misol uchun bitta aholiga bir haftaga bitta yog' ikkita yo bir haftaga yetadi. Odamni ko'plab olib tushyapti. Tadbirkorlar sal yog'ni arzonroq qilsa, munchalik bo'lmaydi. Paxta chiqadi o'zimizdan. Yo paxta yog'i ham oshib ketgan.
Yurtdoshimizning mulohazasida jon bor. Arzonlashtirilgan yog' mahsulotlarini ehtiyojga yarasha olsak-ku ko'pchilikka yetadi. Yana bir yurtdoshimizning ro'zg'origa har nima madad bo'ladi. Afsuski, qayta-qayta navbatga turib, arzon olib sal narroqqa borib qimmat sotayotgan shaxslar ham uchramoqda. Ayrim yurtdoshlarimizdagi o'zidan boshqani o'ylamaslik, narxlar oshishidan ustalik bilan foydalanib qolishlik, xudbinlikka qarshi qanday kurash olib borarkimiz? Ochig'i shunga hayronmiz. Lobar Po'latova, Asror Ibrohimov, Yoshlar.